Assalomu alaykum qadrli Ekaterinburg kuzatuvchilari. Bugun 2025-yil 3-noyabr sanasiga aqlli ko'terlarimiz narxlari 150 kvadratli aqlli ko'terimiz 6.700.000 so'm bo'lyapti. 250 kvadratli aqlli ko'terlarimizning narxlari 7.700.000 so'm, 350 kvadratli ko'terlarimiz 8.700.000 so'm bo'lyapti. Bizda nafaqat ko'mir ko'terlarimiz, ekonom pechkalarimiz ham bor. Ekonom pechkani ham birinchi ishlab chiqarilgan sexi katta bo'lgan joyi desak bo'laveradi. Bizda ekonom pechkalarimiz ham bor, ko'mir ko'terlarimiz, bizda gaz ko'terlarimiz ham bor. Kimgadir arzonroq variantlarda ko'mir ko'terlar kerak bo'lsa, bularimizdan ham bor. Hozircha sotuvlarimizda ko'terlarimiz bor. Sezon kelib, ochilishlar boshlanyapti. Hozircha lekin bizda ulg'ayapmiz, ko'terlarimiz bor sotuvda. Ichkarida zakatovkalarimiz bo'lyapti. Ichkarida ekonom pechkalarimiz, zakatovkalarimiz bo'lyapti. Yangi qora garyachi listlarda bo'ladi. O'sha tonnasi 10 millionlik deyshadi. Eng yaxshisi. Lazer stanologida kesamiz. Zakatovkalarimiz ip apparatlarda bukiladi. Zavodskiy holatda bo'ladi. Bukilgan holatlari alohida ko'terimizni yasalish jarayonlari. Bizda umuman rabotchi narsa, eski narsa ishlatilmaydi, hamma yo'q yangi narsalar ishlatiladi. Svarka apparatlarimiz ham qo'l avtomatlarda quyiladi. Tekshiruvimiz katta bosim bilan tekshiriladi. Ko'terimizga quyilgan holati, tekshiruvda turgan holatlari. Suvga qo'yib tekshiramiz. Bir kun davomida suvda turadi. Bu yig'ilayotgan holati. Ichkarilarni ham mana ahamiyat bersalar, burchaklarda chok yo'q, gipda bukib chiqamiz. Kimga shunaqa aqlli ko'terlar kerak bo'lsa yoki ekonom pechkalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Qolgan batafsil ma'lumotlarni telefonda tushuntirib beramiz. Manzilimiz Farg'ona Kirgili eski temir bozori deyiladi. Bu to'g'rida qizil samomoykamiz bor. Mana shu yerdan burilib kelinganda o'ng qo'lda keladi. Bu tomonimiz Kirgili Kanechka deyiladi. Yopiq stadionimiz bor. Shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa ma'lumotlarni batafsil tushuntirib